Endi Qadir kechasi to'g'risida odamlarimizda turli xil fikrlar bor. Mashhur sahobalardan Salmon Farsiy degan sahoba ikrom payg'ambarimizning huzurlariga kelib, "Ya Allohning rasuli, meni sizga bir savolim bor" dedilar. "Nima savoling?" "Mardikor xo'jayimning xizmatini ado etsa, xizmat nihoyasiga yetgandan keyin rozi qilish kerakmi yoki yo'qmi?" dedilar. Shunda janob payg'ambarimiz bir oz sukut qilganlaridan keyin, "Mardikor xizmatni qilgandan keyin rozi qilish kerak. Men yurtimdan kechib, otamdan, onamdan, bolalarimdan kechib, sizni yoningizga kelib, musofirchilikni bo'ynimga olib, ko'p jihod g'azotlarda islomning nusrati uchun yoningizda turib xizmatingizni ado qildim. Endi bugun xizmat nihoyasiga yetdi. Meni rozi qilsangiz, men ketsam" dedilar. Shunda janob Rasululloh aytdilar: "Ey Salmon, nima bilan rozi bo'lasiz? Nima qilsam rozi bo'lasiz? Dunyoning ziynati kerak emas. Dunyoning zebu javohirlari kerak emas. Qadr kechasini qachon bo'lishini aniq etsangiz, men rozi bo'lib chiqib ketaman" dedilar. Shunda janob Rasululloh aytdilarki, "Agar Qadr kechasini savobidan umid qilsang, Ramazon oyini 3-chi 10 kunligidan qidirgin" dedilar. Shunda toq kunlardanmi, juft kunlardanmi deganlarda, toq kunlardan deb janob payg'ambarimiz javob bergan ekanlar. Endi mashhur hadislarda 26-chi kechadan 27-chi kechaga o'tar kechasi deyiladi. Bunga dalil ko'proq kelgan. Lekin Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarini roza bobiga bag'ishlagan hadis va hayot kitoblarida ta'kid qildilarki, janob Rasulullohdan kelgan hadislarda Ramazonni 21-chi kuni, 23-chi kuni, 25-chi kuni, 27-chi kuni, 29-chi kunlarini hammasi Qadr kechasi deb xabar berilgan. Payg'ambarimiz e'tikofda o'tirgan paytlarida tush ko'rgan ekanlar. Tushlarida Qadr kechasi bo'ladigan kun men loyga sajda qilar ekanman. Mana shu Qadr kechasidan bo'ladigan alomat ekan deb e'tikofda o'tirganlarda odamlarga aytdilar. Va bir kuni yomg'ir yog'ib, masjidni tomi xurmo shoxlari bilan bekitilgan holatda chakka o'tib, payg'ambarimiz sajda qildilar ertalab bomdod namozida. Sajda qilgan paytlarida peshonalari, burnilarini uchlariga loy tegdi. O'sha ko'rgan tushlari shunga to'g'ri keldiki, biz bilsak bu Ramazonning 21-chi kuni ekan. Mana shunga ham taxmin qilgan odamlar bo'ldi. Endi savol tug'iladi. Nima uchun aynan Ramazonni aniq mana shu kuni Qadr kechasini qachon bo'lishi aniq etilgan emas. Buni nima hikmati bor deydigan bo'lsak, buni hikmatini Alloh bekitgan ekanki, bandalar g'aflatda qolmasdan oxirgi jami 10 kunlikni ibodatda o'tkazsin. Har bir 10 kunlik o'ziga xos bir fazilatga ega. Har bir 10 kunlikni savobi ulug' bo'lishligini nazarda tutib, bu Qadr kechasini qachon bo'lishi aniq etilgan emas degan taxminlar bo'lib, endi eng quvvatli bo'lgan hadisga muvofiq 26-lardan 27-siga o'tar kechasi deyiladi. Bahorda Abru Nayson degan bulut bir yomg'ir yog'dirar ekan. Bu Abru Nayson buluti yomg'ir yog'dirgan paytda qisqa muddatda yog'ib o'tadigan yomg'ir ekan. Bu dengizlarni sho'r suvini ham kesib o'tadigan yomg'ir ekan. Yil bo'yi chig'anoqlar og'zini ochib daryoni tegida kutar ekan shu yomg'irni. Shu yomg'irni tomchisi qaysi bir chig'anoqni og'ziga tushsa, chig'anoq bekilar ekan u o'sha yomg'irni tomchisi durga aylanar ekan. G'avvoslar jonini garovga qo'yib, daryoni qaridan o'sha durlarni olib chiqar ekan. Odamlarning nazaridan eng pastda yotgan narsa insonning bo'yniga ziynat bo'lar ekan. Qadr kechasi Ramazonni ham Qadr kechasi xuddi Abru Nayson yomg'irdagi gap. Qaysi bir bandani o'sha kuni ibodati maqbul bo'lsa, duosi qabul bo'ladigan bo'lsa, xuddi insonlarning bo'yniga durqandoz ziynat bo'lgandek, o'sha banda jannatning ziynatiga aylanadi deb xabar beriladi. Xuddi Abru Nayson yomg'iridek qisqa o'tib ketadigan fazilatli kecha bu Qadr kechasi deb kitoblarimizda zikr qilinadi. Endi odamlarimizni orasida bir afsonaviy gaplar paydo bo'lgan, xurofiy gaplar paydo bo'lganki, Qadr kechasida osmonda bir qush paydo bo'lar ekan.
agar shu qushni ushlasang oltinga aylanib qolar ekan, hamma joy yorishib ketar ekan degan gaplarni gapiradigan odamlar bor. Bu asossiz. Hadisda ham, oyatda ham bunga dalil kelmagan, lekin Qadr kechasini alomatlari bor ekan. Qanaqa alomat? Alomatlardan bittasi quyosh xuddi gardishdek chiqishligi, 14 kunlik oydek chiqib atrofga nur sochmas ekan. Oppo bo'lib chiqar ekan, lekin shuvlasi bo'lmas ekan. Farishtalar o'sha kuni osmon bilan yerni o'rtasida yerga chiqib osmonga chiqib turganligi uchun shuvlasini to'sib qo'yiladi deyiladi. Quyoshni shuvlasi nuri atrofga sochilmaydigan holatda bo'ladi. Kun sokin bo'lar ekan. Harorat issiq emas, sovuq emas. Badanimizga yoqimli bir havo urilib turar ekan. Daryoni sho'r suvlari chuchuk bo'lib qolishligi mana shu narsa Qadr kechasini alomatlardan bittasi. Yana bitta alomati Qadr kechasida bedor bo'lib ibodat qilgan, Xudoni zikr bilan mashg'ul bo'lgan, yana fitna fasodlardan yiroq bo'lib Xudoni zikrini qilgan banda bilan Jibril alayhissalom ko'rishar ekanlar. Sahobalar savol qilishdi: "Ya Allohning rasuli, Jibril alayhissalom biz bilan ko'rishganligini qattan bilamiz, bu farishtalar Allohning nuridan bo'lgan bo'lsa, ko'zga ko'rinmasa, qanaq qilib sezamiz uni alomatini?" dedilar. Shunda janob Rasululloh aytdilarki, Qadr kechasi qaysi bir insonni ibodati maqbul bo'lib Jibril alayhissalomning nazariga tushgan bandani ko'zidan yosh oqib turar ekan. Qalb juda ham yumshab ketar ekan. O'zimizni to'xtata olmasakanmiz, ko'zimizdan shashqator yosh oqib turar ekan. Bu yosh oddiy yosh bo'lmas ekan. Yuraqdan sug'urilib chiqadigan bir yosh bo'lib qalbimizdan chiqib turar ekan. Ko'zga kelgan yoshni to'xtata olmasakanmiz, insondan xo'rlik o'tib turar ekan. Mana shu qaysi bir insonni qalbi yumshab, ko'zidan yosh oqib turadigan bo'lsa, o'sha odam bilan Jibril alayhissalom ko'rishgan bo'ladilar deb xabar bergan ekanlar. Ya'ni Qadr kechasida shunaqangi bir xo'rlik bo'lib, odamni ko'zidan muntazam bu yosh oqib turishligi, qalbni yumshab ketishligi o'sha ibodatni dargohida qabul bo'lganligidan bir alomat. Xuddi mana shu ibodatni maqbul bo'lganligidan alomat. Jibril alayhissalom bilan uchrashishlardan alomat.